Do'stlar, 2 500 000 so'm shu turishi. Mehmonxona уголок. Bunisi katta, yevro, 3 600 000 so'm. Aka, ham divan bo'lsin, ham спальный bo'lsin deganlarga, Abdurahmon aka, bu спальный bo'ladi. Спальный bo'ladigan varianti. Ha, tushunarli. Buni nechi pul qilib berasiz? 4 200 000 so'm qilib beramiz, aka. Xo'p, 4 200 000 so'm, mana qarab turinglar. Bu aytilayotgan narxlarning ichida, do'stlar, hammasida vodiy bo'ylab доставка lar mutlaqo bepul. Boshqa viloyatlar ham telefon qila olsin, iloji boricha arzonroq shopirlar topib chiqarib beraman deyapti. Aka, Haytekimizni kattasi ekan, a? Kattasi 430 ga 3 600 000 so'm. 3 600 000 so'm. Do'stlar, hammasida materiallar моющий, yog'och terekni yaxshi variantidan, пружина lari pampers ketyapti. Bu Chester ekan, a? Chester 4 100 000 so'm. 4 100 000 so'm. Bu yerda Chesterni молочный si ham bor ekan. Abdurahmon aka, bu треш kattasi ekan, a? Треш kattasi. Hammasida, do'stlar, qaranglar, ikkitadan yostig'ini, aka, siz obunachilaringizga hamma divanimga ikkitadan yostig'i bonusga qo'shib beraman deyapti. Buni stollari bilan komplekt qilib qo'yibsiz. Komplekt 4 million so'm stollari bilan. Stoli bilan 4 million. Original stol. MD. Kamiga vodiy bo'ylab ham ichida. Ichida, доставка si ichida bor. Qo'y, mana. Aka, bunisichi? Bunisi Chester 432 30, xona bilan 5 million so'm. Chesterni kattasi 5 million, stoli, 3 ta tumbasi ham bor. Shu tumbasi ham bor. Yostiqlari ketyapti. Do'stlar, xudo xohlasa, mana shu ekran tepasidagi nomerlarga telefon qila olasizlar. Telegram, WhatsApplari bor. Mana Abdurahmon aka Andijon tumani Mirobod mahallasidan xudo xohlasa butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveraman, aka, deyapti. Aka, telefon qilisha olsin. Telefon qilishaversa, заказ ga ham ishlayveramiz. Xo'p.